E, boja, sizni uyingizga ko'chib keldik. Xayrli bo'lsin. O, bojam keldi, ushla buni. Ha, yana qichyaptimi? Ko'chib keldik deyapti-ku. Endi har kun qichi ekanda. Yur qani. Mayingdan bir kosa ber, ey boja. Uyingdan bir parcha joy ber, ey boja. Shu qo'ychan sizga atadim. Niyat qildim, boja. Boja, yoshligingizga ham shu o'yinchoqlar qiziqaydingiz. Holi ham o'yinchoqda man xotin. Hozir professionallar chiqib ketgan o'yinchoqlarni. Qichi ekan bularniki. Qo'ychamiz avra, manga bering. Shuni ayting. Boja, ko'chib kelibsiz, yaxshi, lekin ko'rpacha yo'q. Nima? Ko'rpacha yo'q. Ay, bir umr hamma joyga birga ko'rpacha topilgan. Bugun uyingizga kelganimga ko'rpacha yo'q. Ay, qo'ying, ey, bemabdi. Ey, xotin, aroqni qo'y. Aktyorsiz, boja, aktyor. Vo, Ha, vo, qarang, vo, boja. vo, vo. Dangalni gapiring, ana xotiningizdan qo'rqasiz-ku. Xotinimdan, ey, xotindan qo'rqqanni qulog'i sinsin. Ay, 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 qulog'im sindimi nima? Ay, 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 boja, qoching, boja, qoching. O'l shu bu kuningdan xotiningdan qo'rqib. Xotindan qo'rqqanni tili uzilsin. Ey, Oh, ana shu erining ustida boja. Ha. Boja, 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 boja.